Mercedes olganingizda birinchi kunni o'zida toqqa chiqinglar. Qizlarni ko'rsanglar, driftni boshlanglar bo'ldi. Qanaqa qilishni bilmasanglar, hozir yana bir marta boshidan o'rgataman jigar. Boshidan. Mercedesni qanaqa haydaladi deydiganlar uchun qo'l mundoq. Bu yoqga bir bu narsa qo'ysa bo'ladi, endi sigaret qo'yish kerak emas, но хуй с ним. Ani qiz uyi mana, mana mana. Такой keldinglar, короче. Такой oilasini qaranglar. Oila kambag'alroq. Mercedes ko'rmagan oilasi. Keldinglar, mana qo'ydinglar mana bu yerga. Qo'ydinglar. Qo'ydinglar mana turoqga. Mana shunaqa o'tiruvga похуй, тонировка ni sal tushiramiz. Momomidi kim? Kimdir bo'lardi. Ну, короче, aytamiz, Zulfiya deymiz. Хуй с ним, Zulfiyani uyiga keldik. Mana shunaqa sanga beradigan qizim yo'lyapti. Siz Mercedesdasiz уже jalab. Siz tan, блядь, нахуй baqrayib o'tyapti, блядь. Sig'mayapti. Ух. O'lib o'tyapti. Drift qilib ketaman 100%, 100%. Mana shunaqa. Бля, скорость im chiqib ketdi. To'xtanglar, что-то man berilib ketdim. Bir emas, ikki, сразу такой ikki. Qo'l qo'lni uchida jalab. Anaqa turasizlar. Man qo'lni uzida bersanglar ham bo'ladi. Похуй, ikkini berasizlar. Тонировка dan bundoq qilasan-da. Такой arrivederci deysan ana qizga qarab. Sevinch, пошел ты нахуй deysan. O, ketdi. Voy jalab. To'xtanglar. Давай, блядь. Пока deysan. Ketdi. Oppa! Chiroyliligini qaranglar. Такой uyini tagida berib. Voy jalab. Voy, yes. Shunaqa o'zi o'ylanganda, shunaqa o'zi o'ylanganda, mana shunaqa turib, ебать, uydan ketib qoldi bular. Ладно, похуй. Yana bitta круг, yana bitta eslab qolish uchun Sevinchga yozaman, kameralardan запись ni berib Instagramga qo'yishim kerak deyman. Hop, ketdik, ketdik, uyga qarab, endi o'zim uyimga qarab. Voy, voy, janim. Voy, voy, бля, suvga qarab. Похуй, cho'miltirish kerak edi buni. Cho'miltirish kerak edi. Men baliqqa ketyapman o'zi. Jigarlar bilan baliqqa ketyapmiz. Уже. Sevinchga pashut. Sevinch bilan xayrlashib, уже bolalar bilan mana to'xta chiqib ketaverish kerak. Mashga shunaqa to'xtash kerak. Tushib, sekin baliqchilikni ham boshlab yuborsanglar bo'ladi. Agarda sizlarga ham PlayStation VR 2 va rul kerak bo'lsa, bemalol mana shu nomerlar bo'yicha murojaat qilib, arendaga olsanglar bo'ladi.